Tipratikan va ilon go'shti haqida. Tipratikan va ilonning go'shtini yesa bo'ladimi? Bismillahirrohmanirrohim. Hanafi mazhabimizdagi barcha mu'tabar kitoblarda tipratikan va ilonning go'shtini halol emas deyilgan. Alloh taolo bunday degan: A'udhu billahi minash shaytonir rojim. يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم. يعني پیغمبر ناپاک نرسلرنی اولرگه حرام قلده. اعراف سورسی 157 آیت. Abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan tipratikan haqida so'ralganda u zot u nopok hayvonlardan biridir deganlar. Imom Abu Dovud va Imom Ahmad rivoyati. Mulla Ali Qori rahmatullohi alayhi Fathu Bobil Inoya kitobida tipratikan va ilonning go'shti halol emas. Chunki inson tabiati ularning go'shtini yeyishdan hazar qiladi degan. Demak, bu ikki hayvonning go'shtini yeyish mazhabimizga binoan harom hisoblanadi. Vallohu a'lam. O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'ati.